Akfa Medline. Biz bilan yengilmaysiz. Komal opa, bugun dasturimizda qaysi mavzuni yoritamiz? Albatta, bugungi ko'rsatuvimizning dolzarb mavzusi aholi orasida keng tarqalgan gemoroy, ya'ni bavosil kasalligi haqida bo'ladi. Bu muammo qiynayotgan insonlar muammoni aytishdan uyalishadi, istihola qilishadi. Eng ko'p uchraydigan belgilardan biri qon ketish bilan kuzatiladigan kasallik hisoblanadi. Bemorlarni uzoq vaqt ich qotishi, uzoq vaqt ichkemasligi natijasida ich qotib qolishi natijasida kuchanishga majbur bo'ladi. Mana hozir ko'rsatyaptilar. Shu tarzda. Mana shunday holatda faqat uzi tashqariga pastga osilib chiqadi. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Efirda siz kutgan Puls 11:41 ko'rsatuvi. Sizlar bilan yana Zo'r TV telekanali orqali diydorlashib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Darvoqa ko'rsatuvimiz kasalliklar haqida qisqa londa, lekin aniq ma'lumotlarni berishga asoslangan. Darvoqa dasturimizning bosh homiysi Akfa Medline tibbiyot markazi. Agarda siz bizga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'lsangiz, unda 1141 yoki bo'lmasam 71 kodi bilan 203 3003 raqamlariga qo'ng'iroq qilish imkoniyatingiz bor. Bundan tashqari bizni Instagram tarmog'ida ham akkauntimiz bor, Telegram botimizga ham savolingizni fikringizni yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Komal opa, bugun dasturimiz davomida qaysi mavzu haqida gaplashamiz? Maftunaxon, bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi xalqimiz orasida keng tarqalgan bavosil, ya'ni gemoroy kasalligi haqida gaplashamiz. Albatta, bugungi mavzuyimiz juda ham qiziqarli bo'lsa kerak, sababi bu muammo qiynayotgan insonlar muammoni aytishdan uyalishadi, istihola qilishadi. Bu aslida kerakmi-kan? Bugun mana shu mavzu haqida gaplashar ekanmiz, kasallik haqida ham ma'lumotlarni to'liqroq berishga harakat qilamiz. Ekspertimizni chaqiramiz. Mamnuniyat bilan studiyamizga Akfa Medline tibbiyot markazi shifokori Rustamov Akmalxo'jani taklif etamiz. Marhamat. Kelibsiz Akmalxo'ja aka, adashmasam siz bilan bu haqda bugungi mavzuyimiz haqida gaplashgan edik. Lekin xayrlashish oldidan yana bu mavzuga qaytishimiz mumkin ekanligi bu aniq edi. Albatta. Bugun mavzuni ochishdan avval gemoroy haqida ma'lumot berib o'tsangiz, ya'ni u qanday kasallik, bavosil? Gemoroy bu avvalambor xalqimiz orasida keng tarqalgan, umuman butun dunyo bo'yicha asosiy dolzarb kasalliklardan biri hisoblanadi. Lekin aytishga istihola qilib, xijolat qilib, ko'p bemorlar vaqtni o'tkazib davolamasdan o'z-o'zini davolash bilan shug'ullanib, yillar davomida qiynalib, azob chekib yurishadi. Shifokorga borishga murojaat qilishdan istihola qilishadi. Asosiy bu gemoroy kasalligini kelib chiqishiga asosiy sabab bu kichik chanoq bo'shlig'ida qon bosimini oshib ketishi, arterial qon bosimini oshishi natijasida o'sha to'g'ri ichak devorida, shilliq qavatidagi, shilliq osti qavatidagi kavernoz tanachalarini kengayib ketishi natijasida tugunchalar hosil bo'ladi va o'sha tugunchalardan asosiy eng ko'p uchraydigan simptomlaridan, ya'ni belgilaridan biri qon ketish bilan kuzatiladigan kasallik hisoblanadi. Kasallikni ta'riflashdan oldin Akmalxo'ja aka, bu narsa qanday bizda namoyon bo'ladi? Ya'ni og'riq keltirib chiqaradimi? Qanday noqulayliklarni keltirib chiqaradi? Tomoshabinlarimizga bu juda bir tushunarli bo'lishi uchun shu haqda so'z ochsangiz. Bu kasallikning asosiy belgilaridan biri bu qon ketish hisoblanadi. Ya'ni qon ketish qachon kuzatiladi? Katta hojatga chiqish vaqtida najosat bilan shilliq qavatni noziklashib qolgan devorlarini jarohatlanishi natijasida, ishqalanish natijasida o'sha to'g'ri ichak devoridan, gemoroidal tugun devoridan qon ketish kuzatiladi. Bunda to'q qizil rangdagi qon ketish kuzatiladi. Aynan bu kasallikda to'q qizil rangdagi qon ketadi. Faqat qon ketadimi yoki boshqa og'riqlar ham bormi belgilari? Asosiy belgisi bu qon ketish. Yana undan tashqari bemorlarni o'zi shikoyat qilishadi. Nimaga?
shu to'g'richak sohasida yot narsa borligiga, xuddi bir narsa chiqib qolgandek bo'yapti doktor deb kelishadi. Ya'ni qo'l bilan o'zi paypaslanadi. Undan tashqari ba'zida uzoq yillar davomida rivojlangan bo'lsa, unda ba'zan tashqariga chiqib qolishi, tushib qolishi holatlari, ba'zan tromboz holatlari, ba'zan o'sha tromboz bo'lganda kuchli og'riq bilan ham murojaat qilishadi. Akmal Xo'ja aka, tomoshabinlarimizga adashmasligi uchun bu kasallikni bosqichlari bor. Albatta bu kasallikni qaysidir bosqichidan boshlabgina qon ketish boshlanadi. Lekin ilk rivojlanish jarayonida nimalarni his qiladi? Bosqichlarini aytadigan bo'lsak, unda ba'zi birinchi bosqichida hech qanday hech narsa qon ketishdan boshqa belgi bermasligi mumkin. Qon ketishi ham unaqa ko'p bo'lmasligi mumkin. Birinchi bosqichida, ikkinchi bosqichida gemoroidal tugunlarning tashqariga chiqishi kuzatiladi. Ya'ni bunda o'zi bemor o'zi sezadi, xuddi bir narsa chiqib qotganday tuyulyapti, lekin qaytib kirib ketyapti deydi. 3-chi bosqichida gemoroidal tugunlar chiqib qoladi va qaytib kirmaydi orqaga. Uni bemorlarning o'zi ba'zan to'g'irlab qo'yishadi. Oxirgi 4-chi bosqichida tashqariga chiqqan gemoroid tugunlar qaytib kirmaydigan holatga kelib qolishi kuzatiladi. Bunda qo'l bilan ham to'g'irlab bo'lmaydi. Aha, maylimi? Mana shu hozir gapingizga qaraganda bu bavosir, ya'ni gemoroidni Akmal Xo'jaga turlari bor deb tushundim. O'sha turlari haqida ham gaplashsak. Albatta, bu gemoroidal tugunlarning tashqariga chiqishi, chiqmasligiga qarab, keyin joylashgan joyiga qarab, ichki, tashqi yoki aralash turlari ham uchratiladi, kuzatiladi. Bugungi mavzuyimiz qanchalik dolzarb ekanligini tomoshabinlar yaxshi tushunish uchun keling, bu bavosir, ya'ni gemoroid kasalligi necha yoshdan boshlanib chiqishi mumkin? Gemoroid kasalligi yosh tanlamaydi. Ya'ni 7 yoshdan 70 yoshgacha degan terminni shu holatda ishlatsak bo'ladi. Ya'ni qaysi yoshga aynan shu yoshga xos deb aytib bo'lmaydi. Lekin asosan xalq orasida, aholi orasida, dunyo aholisini 15-20%gacha gemoroidal kasalligi kelib chiqishi kuzatiladi. Bundan tashqari ayol jinsida ko'proq uchraydi. Ayol jinsida ko'proq va aholining 5dan 1 qismida. Ha, albatta. Akmal Xo'ja aka, bolalarda, ya'ni aytganingizdek 7 yoshdan boshlab uchrashi mumkin deb, yoki undan kichikroq yoshlarda bu holatlarda asosiy bu tugunlarni hosil bo'lishiga nima sabab bo'ladi? Asosiy sabablaridan biri keltirib o'tadigan bo'lsak, bunda eng katta rol o'ynaydigan sabab bu ich qotishi hisoblanadi. Keling, biz ko'rgazma stendimizda ko'rsatib beramiz. Bizda mulyajlar bor, stendlar bor. Yaxshiroq tushunarli bo'lish uchun mana shu imkoniyatdan foydalanamiz. Keling. Akmal Xo'ja aka, bu kasallikni kelib chiqish sabablarini aytib o'tsangiz. Albatta, bu kasallikni asosiy sabablaridan keltirib chiqaruvchi omillardan biri, bu asosiy kasbiy omillardan biri, bunda haydovchilarda yoki pilotlarda, uchuvchilarda, undan tashqari o'tirib ish bilan mashg'ul bo'ladigan kasb egalarida ko'p uchrashi holati kuzatiladi va ya'ni kam harakatlilik. Akmal Xo'ja aka, tushunishim bo'yicha kasb kasalligi deydigani bu aynan o'tirib ishlaydigan bu tikuvchilarmi, bu shifokorlarmi, qaysi kasb egalaridan bo'lishidan qat'iy nazar ular o'tirib, ya'ni uzoq muddat davomida o'sha tos suyagiga, tos chanog'iga tushadigan bosim, chanoq bo'shlig'idagi bosimlarga sabab bo'ladigan kasblar hisoblanadi. Albatta. Keyingi sabablardan biri bu homiladorlik. Ya'ni homiladorlik paytida kichik chanoq bo'shlig'iga homilani bosimi natijasida, bosib uzoq muddat tomirlarni bosib turishi natijasida, ba'zan yirik homila bo'lganda, asosan yirik homila bo'lganda, ko'p suvlilik bo'lganda, unda o'sha kichik chanoq bo'shlig'ida qon bosimi oshib ketadi. Lekin men eshitishim bo'yicha aynan homiladorlik emas, tug'ruq davrida bavosil kasalligi uchrash holatlari ko'proq ko'zda tutilardi, lekin homiladorlik davrida ham mana shu kasallik, ya'ni gemoroid bo'lishini hozir sizdan eshitib turibman. Albatta, bunda homila bilan o'sha tomirlarni bosilishi natijasida, ezilib turishi natijasida gemoroidal tugunlar chiqishi mumkin. Buni oldini olish uchun maxsus mashqlar bor homiladorlar uchun, ya'ni kichik chanoq bo'shlig'ida qon bosimini kamaytirish uchun qilinadigan mashqlar bor. Buni akusher-ginekologlarning o'ziga tavsiya qilishadi. Demak, sizni hozir aytganingizga qaraganda homiladorlik davrida bavosil kasalligiga uchramaslik uchun alohida maxsus homiladorlar uchun mashqlar bor. Bu bavosil kasalligini oldini olishda yordam beradi, shundaymi? Albatta.
Albatta. Yana keyingi asosiy omillarga, sabablarga o'tadigan bo'lsak, bunda og'ir jismoniy mashqlar, ya'ni bunda og'ir yuk ko'tarish bilan shug'ullanuvchilar, sportsmenlar, ya'ni tosh ko'taruvchi, og'ir atletika bilan shug'ullanuvchi kontingent asosan shu bavosil kasalligi bilan og'rishi mumkin. Akmal Xo'ja aka, demak, sport bilan shug'ullanuvchilar ham bu kasallikdan sug'urtalanmagan. Chunki biz sport bilan shug'ullansak hech qachon kasal bo'lmaymiz degan tushuncha bor. Demak, sportsmenlarimiz umuman sport bilan, og'ir atletika bilan, yengil atletika bilan, sport ustalari, umuman tosh ko'taruvchilar, og'ir yuk ko'taruvchilar ham bu kasallikka chalinmaslik uchun kerakli zarur chora-tadbirlarni ko'rishlari zarur. Lekin bu bilan sportdan biz qaytarmoqchi emasmiz. Sport sog'lik garovi ekanligini biz tan olamiz va sport hamda fizkultura ikkalasi biroz boshqa tushuncha ekanligini aytishimiz kerak. Sportning ham o'sha og'ir atletika turlarida shug'ullanadigan insonlar, yuk ko'taradigan insonlar ehtiyot bo'lishlari kerak ekan. Gimnastika va hokazolarda esa bu holatlarda qo'rquv menimcha sababchi emas. Tushunarli. Yana keyingi sabablardan asosiy, eng asosiy keltirib chiqaruvchi sabablardan biri bu ich qotishi hisoblanadi. Qabziyat. Qabziyat hisoblanadi. Bunda bemorlarni uzoq vaqt ich qotishi, uzoq vaqt ich kemasligi natijasida, ich qotib qolishi natijasida kuchanishga majbur bo'ladi. Kuchanish o'z-o'zidan shu kichik chana tos sohasida qon bosimini oshishi natijasiga oshishiga olib keladi. Qon bosimi oshgandan keyin aynan o'sha to'g'ri ichak shilliq osti qavatidagi kamenoz tonili, qon tomirlari hammasi zo'r qilib ishlaydi. Kengayib ketishi kuzatiladi va oxir-oqibat qon ketishiga olib keladi. Akmal Xo'ja aka, surunkali ich qotishi. Surunkali ich qotishi, chunki bu bolalarimizda, yosh kattalarda, umuman aholi o'rtasida juda ko'p uchraydigan kasallikni turidan hisoblanadi. Mana shu surunkali ich qotishini sabablarini ham, ya'ni bu gemoroyni, ya'ni bavosil kasalligini kelib chiqishini asosini ham bu belgilab beradi. Faqat gemoroyni yoki bavosilni davolash bilan bundan qutulmaysiz. Demak, ich kelishini, ich qotishini sabablarini ham to'g'irlashimiz juda zarur bo'ladi. Muammoni bartaraf qilish kerak. Albatta, sababini yo'qotmasdan turib, to'liq 100% samaraga erishish juda ham qiyin. Gemoroyni davolash usullarini o'tkazganimizdan keyin baribir hayot tarzini o'zgartirishga majbur bemorlar. Ya'ni ich qotishini regular, ich kelishini to'g'rilash, regular har kuni keladigan, har kunda bir mahal, hech bo'lmasa 2 kunda bir mahal keladigan holatga keltirish kerak. Buning uchun maxsus dietalar bor, sabzavotlarga boy, o'simlik mahsulotlariga boy, kletchatkaga boy oziq-ovqatlar bilan ko'proq oziqlanish kerak. Keyin kundalik suyuqlik miqdorini kamida 2-3 litrgacha ko'paytirish kerak. Yana bir sababi bor menimcha, adashmasam. Bu yerda yana bir sabablardan biri ichkilikka, ya'ni alkogol mahsulotlari, spirtli mahsulotlarni ko'p iste'mol qilish ham bunga olib kelishi mumkin, kichik chana bo'shlig'ida qon bosimining oshishiga, ya'ni keyin undan tashqari shilliq qavatni ta'sirchanligini oshib ketishiga, shu tugunlarni qotilashiga, qon bosimining oshishiga olib keladi. Undan tashqari achchiq mahsulotlar, oziq-ovqat mahsulotlari, ko'p achchiq sho'r taomlarni iste'mol xush ko'ruvchilarda ham bu kasallik ko'p uchraydi. Achchiq, sho'r va alkogol mahsulotlariga mukasdan ketish xavfli ekan. O'zi alkogol haqida ko'p gapirardik. Achchiq va sho'r endi ko'pchilikni sevimli taomlar bilan iste'mol qiladigan bir mahsulotlar hisoblanadi. Tushunarli. Akmal Xo'jayki, klinikani boshqaruv jarayonida ko'ramizki, umuman bavosil kasalligi bilan, gemoroy kasalligi bilan klinikaga murojaat qiladigan insonlarni soni oz. Bunga sabab nima? Bunga asosiy sabablardan biri menimcha birinchidan bemorlar uyalishadi. Ya'ni mentalitet. Albatta, bu kimgadir aytish, buni shu shu sohani o'zi shunaqa bo'yapti, shunaqa simptomlar kuzatilyapti yoki deb aytishga istihola qilishadi, uyalishadi, xijolat asosiy sabab shu. Bemorlar. Hattoki bu kasallikni davolovchi shifokorlar borligini bilmaydigan insonlar ham yo'q emas va bu holatdan bavosil, ya'ni o'sha gemoroydan kimgadir arz qilish, hattoki yaqiniga ham aytishga ko'pchilik uyaladi. Aksincha vaqtida bu murojaatni qilsak, hayot tarzini o'zgartirsak, buni yashirish keragi yo'q hech ham. O'z vaqtida shifokorga qanchalik erta murojaat qilinsa, davolash ham shunchalik samarali bo'ladi. Ya'ni yaqinlariga aytishga uyalsa ham, lekin shifokordan uyalmasdan bartaraf qilish kerak bu holatni, shundaymi? Endi buni tashxislash haqida gaplashsak ham bo'lsa kerak, Komil opa, nima deysiz? Men shu o'rinda bitta narsani aytib o'tib ketmoqchi edim. Bu kasallikni murojaat haqida bekorga so'z yuritmadim.
Homiladorlik deganimizdan keyin albatta ko'z oldimizga ayollar keladi. Ayollar har doim ham shifokorlarga bu kasallikni aytib murojaat qilavermaydi. Umuman tibbiyot markazlarida hozirda bu kasallikni davolovchi mutaxassislar ayollari ham erkaklari ham mavjud. Erkaklar erkak shifokorlarga, ayollar esa ayol shifokorlarga murojaat qilib bu kasallikni oldini olgan ma'qul hisoblanadi. Chunki surunkali qon ketish qondagi anemiyaga olib keladi. Umuman insonning hayotini tugatishigacha ham olib borishi mumkin. O'shaning uchun tomoshabinlarimizga aytardikki, bu kasallik davolash uchun shoshiling deb. Mana biz bobosir kasalligining sabablarini o'rganib chiqdik. Yani endi hamkasblarimiz tomonidan tayyorlangan mulyaj bor. O'sha mulyaj orqali tomoshabinlarga to'liqroq tushunarli bo'lishi uchun aynan gemoroy va bobosir kasalligi haqida ma'lumot bersangiz ko'rinishini. Suratga olish jarayonlari boshlanishidan avval aynan mana shu mulyajni ko'rdimda, nima ekanligini hamkasblardan so'rasam, shifokor kelganda tushunib olasiz, tushuntirib berishadi deydi. Ana siz keldingiz, endi tushuntirib bering. Bu qanday mulyaj? Nimani ko'rinishi? Bu yerda to'g'ri ichakni ko'rgazmali ravishda ko'rsatilgan, ya'ni bunda to'g'ri ichak devorlari, bu to'g'ri ichak devorlari va to'g'ri ichakning bo'shlig'i va orqa chiqaruv teshigi ko'rsatilgan. Bunda aynan o'sha gemoroidal tugunlar orqa chiqaruv teshigiga yaqin anal kanal sohasida ko'rsatilgan va o'sha holatda bu yerda to'g'ri ichak bo'shlig'idan hojat vaqtida najosat chiqishi natijasida ichib qotishi yoki o'sha boshqa barcha sabablar, omillar natijasida, ta'sirida ichki kichik chanoq bo'shlig'ida qon bosimi oshib ketishi natijasida katta miqdorda ko'p qon keladi. Ya'ni gemoroidal tugunlarning o'zi bu qon tomirli hosila hisoblanadi. Cavernous tolalar deyiladi, tanachalar deyiladi. Akmal Xo'jayka, tomoshabinlarimizga tushunarli bo'lishi uchun, demak, bu tugunlar avvaldan mavjud. Avvaldan mavjud. Har bitta sog'lom insonning to'g'ri ichagida, to'g'ri ichak devorida shilliq osti qavatida, ya'ni bu shilliq qavat desak, shilliq osti qavatida cavernous tanachalar bo'ladi normada. Ya'ni mana shunaqa tugunchalar? Albatta. Tomoshabinlarimizga shu yer tushunarli bo'ldi. Menda gemoroy uzil topishibdi yoki bo'lmasam, umuman bavosil kasalligini aniqlashibdi deysa, bavosilni, demak, o'zini bu tugunchalar o'zining roli bor. Albatta. Avvaldan bo'lgan, cavernous tanachalar, cavernous tanachalar o'zi bu qon tomirli hosila va ularga to'g'ridan-to'g'ri arterial qon olib keladi qon tomirli. Shuning uchun to'q qizil rangdagi qon ketish kuzatiladi arterial qon kelguncha. Normada o'zi ular ko'zga ko'rinadigan darajada yoki ushlanadigan darajada bo'lmaydi. Lekin qarang, ekrandagi rasmga qaraganda bu faqat pastki qismida emas, teparoqda ham bo'lishi mumkin ekan-da. Yo'q, o'zi men boshda kelganda aytdim, bu noto'g'ri qo'yilgan. Bu rasmda to'g'ri ko'rsatilgan. Bu teparoqda bo'ladi. Cavernous tanachalar shilliq osti qavatda bo'ladi. Bu yerda prosta uje bu tashqariga chiqishini ko'rsatib berilganda bu yerda. Normada sog'lom odamda o'zi shilliq osti qavatida cavernous tanachalar bo'ladi, ya'ni qon tomirli hosilalar hisoblanadi ular. Ko'p miqdorda qon kelishi natijasida ular ichida bosim oshadi va ishib tugunchaga aylanadi va shu holatda tashqariga chiqishi kuzatiladi. Demak, tushunishimiz bo'yicha kasb kasalligi dedik. Shu yer doimiy holatda shu yerdagi qon bosimining oshishi natijasida bu tugunchalarni shishiga, ya'ni qon aylanishini buzilishiga olib kelishidan hosil bo'ladigan yoki homila bosib turishi davrida hosil bo'ladigan. Mana hozir ko'rsatyaptilar. Shu tarzda. Mana shunday holatda faqat uje tashqariga pastga osilib chiqadi. Aha, ko'rinishi. Mana yana boshqa anaqalari ham bor ekan. Bo'l chiqib keladi. Demak, hozir sizni ko'rsatganingizga qaraganda, agar bitta bavosil, ya'ni gemoroyni olib tashlasa, boshqasi ham chiqish ehtimoli bor ekan. Shunaqami? Albatta, bu gemoroidal tugunchalarni asosiy o'zini joylashish joylari bor. Ya'ni qon tomirli 3 ta asosiy ustun bo'lib keladi, to'g'ri chekka. O'sha asosiy tugunchalar olib tashlangani bilan keyinchalik yana o'sha boshqa qo'shimcha yondosh qon tomirlarining kengayishi natijasida ham yana qaytalanish ehtimoli yo'q emas. Demak, umuman qaysi yo'nalish bilan bo'lsa ham, bu kasallikni bir yerini davolasak, turmush tarzimiz, umuman hayotimiz o'zgarmasa, ya'ni o'sha ich qotishi, umuman harakatsizlik,
yoki bo'lmasam homiladorlikning yana qaytalanishi, shu kabi holatlar qaytariladigan bo'lsa, bu kasallik yanada takrorlanishi mumkin ekan. Albatta, shu keltirib chiqaruvchi omillarni yo'q qilmaguncha, yana qaytalanishi, yana takrorlanishi mumkin bu kasallik. Endi bu kabi hozir ko'rinishini ko'rdik. Tomoshabinlarimiz uchun bu holatni yashirishdan ko'ra tezroq davolash afzalligi haqida tushuncha paydo bo'ldi. Menimcha, keling mana shu kasallikni tashxislashga o'tsak endi. Tashxislash usullaridan eng asosiysi bu ko'rik, ya'ni shifokorga o'z vaqtida bemor murojaat qilish kerak. Qaysi shifokorga borishimiz kerak? Gemoroidal kasallik bilan, asosiy gemoroid kasalligi bilan umumiy jarrohlar, koloproktologlarimiz davolash bilan shug'ullanishadi. Bunda eng asosiy tashxislash usuli bu ko'rik hisoblanadi, ya'ni ko'rikka o'z vaqtida bemor murojaat qilish shart. Tomoshabinlarimizga aytib o'tmoqchimiz, agar umuman axlatda qon tarkibi ko'rinadigan bo'lsa, zudlik bilan umumiy jarrohlar yoki umuman shifokor ko'rigiga borishlari shart hisoblanadi. Albatta. Eng asosiy simptomlari, belgilari shu qon ketishlik. Birinchi marta kuzatilgandayoq shifokor koloproktologga zudlik bilan murojaat qilish kerak. Menda shunaqa belgilar kuzatilyapti, axlat chiqarish vaqtida qon ketish kuzatildi deb o'z vaqtida murojaat tezroq samaraliroq davolanishi asosiy mezon hisoblanadi. Ya'ni o'z vaqtida murojaat qilsa, bu kasallikni samaraliroq davolash imkoniyati bo'ladi. Yuqoridagi gaplarimizda siz ko'proq ayol kishilarda uchraydi dedingiz va biz yana takroran aytamiz, Akfa Midline tibbiyot markazida aynan bavosil, ya'ni gemoroid kasalligini davolashda oliy toifali mutaxassislar, ayol kishilar ham bor. Ayollarni murojaat qilish imkoniyati bunda menimcha benihoya bo'lsa kerak. Akmal Xo'ja aka, siz aytayotgan, demak, birinchi avvalambor shifokor ko'rigiga boramiz, undan keyin shifokor vaziyatga qarab turib boshqa diagnostik usullarni qo'llaydi yoki har safar shundoq keraymi? Endi qon ketish oshqozon ichak traktini boshqa sohalaridan ham bo'lishi mumkinligini inobatga olgan holda kengroq tekshiruvlar o'tkaziladigan bo'lsak, bunda kolonoskopik tekshiruvi bizga juda katta axborot beradi. U qanday tekshiruv? Ya'ni bu endoskopik tekshiruv usuli hisoblanadi, ya'ni zond bilan oshqozon ichak traktini ichki tomondan shilliq qavatini to'liq ko'rib chiqish mumkin. Qon ketish dedingiz, boshqa umuman boshqa sohalardan qon ketish dedingiz. Mani o'qiganim bo'yicha yoki menga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, yuqori qavatlardan, ya'ni qon ketishlarda najosatning rangi boshqacha bo'ladi. Albatta, uni o'ziga xos qanchalik yuqori sohadan oshqozon ichak traktini qanchalik yuqori sohasidan ketayotganligiga qarab qon ketish rangi, qon ajralayotgan qonning rangi keskin farq qiladi. Yo'g'on ichakdan, gemoroidal tugunlardan kelayotgan qon asosan to'q qizil rangdagi qon bo'ladi. Qanchalik yuqori sohadan ketsa, rangi shunchalik to'q yoki qora rangda bo'ladi. Oshqozondan, misol uchun, qon ketishi kuzatilsa va qora rangga o'tadi. Qora rangga o'tadi. Tashxisladik. Bu kasallik bor, muammo bor, og'riq bor. Biz uni qanday davolaymiz? Uni qanday qutulishimiz mumkin bu kasallikdan? Asosiy davolash usullar bu dori darmon bilan, ya'ni konservativ usul bilan davolash va jarrohlik usuli bilan davolash turlariga bo'linadi. Dori darmon bilan davolash usullari bu 100% samarali deb ayta olmaymiz, chunki dorilar bu asosan tabletkalar, turli xil shamchalar, rektal shamchalar, turli xil surtmalar, majlardan foydalaniladi, vanchkalardan foydalaniladi. Bular vaqtinchalik samarasi, ya'ni to'liq 100% yo'q qilishga yordam bera olmaydi, afsuski. Akmal Xo'jayevga shunday savol bermoqchi edim, bosqichlari dedingiz, ya'ni har safar ham jarrohlik amaliyotiga borishimiz shartmi? Kasallikni erta bosqichlarida o'sha dori-darmonlar bilan konservativ davolash imkoni bormi? Albatta, ichki gemoroidni birinchi darajasida, ya'ni hali tugun tashqariga chiqmayapti va juda kichik o'lchamda, faqatgina bir yagona belgisi qon ketish kuzatilayotgan bo'lsa, unda turli xil rektal shamchalar va qon tomir devorini mustahkamlovchi preparatlardan foydalanish mumkin. Agar hayot tarzini o'zgartirmasak, o'sha keltirib chiqaruvchi omillarni yo'qotmasak, bu yana qaytib chiqishi ehtimoli va keyingi bosqichlarga o'tishi ham kuzatiladi, ya'ni. Lekin shunday insonlar bor, tabobatga murojaat qiladi. Qandaydir usullarini eshitganman, yong'oqni, po'stloqni qaynatishmi yoki spirt surkab kuydirishmi? Albatta, xalqimizga murojaat qilardik. O'z-o'zini davolash bilan shug'ullanmasliklarini tavsiya qilardik. Bu asosiy belgilar kuzatildimi, shifokor koloproktologga murojaat qilishlari shart.
o'z-o'zini davolash bu keyinchalik ayanchli oqibatlarga olib kelishi ham mumkin. Ya'ni hayotni xavf ostiga qoldirishi mumkin, shundaymi? Albatta. Mana bugun biz tabibga uchrash, ya'ni konservativ davolar haqida gaplashdik. Bu davolar ham yordam bermadi. Hech qanday shamchalar yordam bermadi. Hayot tarzini o'zgartirmadi deylik. Qaysi yo'llar bor? Jarrohlik usullarini o'zi ikki yo'nalishga bo'linadi. Birinchi yo'nalishidan biri bu mini invaziv metodlar deymiz. Asosiy kam invaziv metodlardan biri, eng zamonaviy metodlardan biri bu, ya'ni bizning klinikamizda ham yo'lga qo'yilgan metodlardan biri bu lazer ablyatsiya usuli hisoblanadi. Bunda hech qanday kesishlar amalga oshirilmaydi. Maxsus lazer naychasi gemoroidal tugunga kiritilib, uni qon bilan ta'minlovchi asosiy qon tomirli oyoqchasini boshlab kuydirib chiqiladi. O'sha именно lazer nurlari ta'sirida o'sha joyda haroratni oshib ketishi, yuqori harorat hosil qilishi natijasida lazer gemoroidal tugunchani o'lchami kichrayadi. Kichrayib, bunda hech narsa kesib olib tashlanmaydi. Xalqimizda noto'g'ri tushuncha bor, lazer bilan olib tashlaysizlarmi deydi. Lazer bilan olib tashlanmaydi. Lazer bilan kuydirib kichraytirib qo'yiladi. Asosiy shu faoliyati tiklanadi. Oziqlantiruvchi qon tomir kuydirib qo'yiladi. Ya'ni shu gemoroidal tugunga qon kelishini to'xtatish maqsad shu. Asosiy gemoroy hosil bo'lishiga sabab bu qon kelishi. Katta miqdorda qon kelishi. Ana o'sha qon olib keluvchi toli qon tomir kuydirib chiqiladi. Va shuning natijasida 5-6 hafta davomida gemoroidal tugunlar oziqlanishi bo'lmagandan keyin, kuzatilmagandan keyin o'z-o'zidan tugunchalarning tushib ketishi kuzatiladi. Boshqa bir shifokorlarning aytishicha, bu usul ya'ni og'riqliroq yoki kuydirgandan keyin umuman tiklanish qiyinroq deb aytishadi. Bu qanchalik to'g'ri? Bu eng og'riq kam usullardan biri hisoblanadi. Nimaga? Chunki hech narsa kesilmaydi. Birinchidan, ikkinchidan shilliq qavat jarohatlanmaydi. Bunda shilliq osti qavatiga kiritiladi. Gemoroidal tugunni aynan o'sha oziqlantiruvchi arteriyasidan boshlab shu 6-7 ta impuls beriladi. Lazer impulsi berilganda u hajmi, o'lchami kichrayishiga olib keladi. Bunda kesmalar bo'lmagan uchun, shilliq qavati jarohatlanishi kuzatilmagan uchun og'riq juda ham kam uchraydi. O'shaning uchun operatsiyadan keyin bu amaliyotni o'tkazganimizdan keyin ertasi kuni yoki ikkinchi sutkasida uyga javob bersak bo'ladi bemalol. Mana eshitishimcha, umuman lazer amaliyotidan keyin, lazer jarrohlik amaliyotidan keyin 2 soatdan keyin uyga ketish ham mumkin ekan. Shu to'g'rimi? Yo'q, bunaqa deb ayta olmaymiz, chunki asosiy bu amaliyot spinal anesteziya bilan amalga oshiriladi, og'riqsizlantirish. Spinal anesteziyani tarqatish uchun taxminan 6-7 soat vaqt ketadi. Shu vaqt period o'tib olish kerak, shu davr o'tgandan keyin bemor harakati tiklangandan keyin ertasi kuni uyga javob bersa bo'ladi. Yana qanday usullari bor jarrohlik amaliyotini? Yo, asosiy usullaridan biri shumi faqat? Eng asosiy zamonaviy usullari bizning klinikamizda yo'lga qo'yilgan metodlardan biri bu shu lazer ablyatsiya usuli hisoblanadi. Undan tashqari yana radikal usullari bor, ya'ni tradition gemoroid ektomiya usuli bor, ya'ni gemoroid tugunlarini kesib olib tashlash va tugunchalarni o'sha bog'lab qo'yish usullari amalga oshiriladi. Demak, lazer amaliyoti yordam bermaydigan holatlar bo'lishi mumkinmi? Bu tomoshabinlarimizda tabiiy tug'iladigan savol. Lazer amaliyotini, lazerli ablyatsiya usulini amaliyotini 4 ta bosqichiga ham qo'llasak bo'ladi. Gemoroid barcha bosqichlarda qo'llash mumkin. Siz shu amaliyotni bajarasizmi? Albatta, bu klinikamizda, klinikamiz faoliyat yurita boshlagandan beri bu amaliyot bizda amalga oshirilib kelinmoqda. Yana qaytarib o'tamiz. Xoh erkak, xoh ayol bu kasallik bilan og'riganlar bo'lsa, bemalol qo'rqmasdan shifokorga murojaat qilib, bu illatdan qutilganliklari ma'qul. Bemalol bu kasallikdan qutilganliklari ma'qul. Albatta. Shuningdek, lazer ablyatsiya usulini samaradorligi 98%gacha dunyo statistikasi bo'yicha 98%gacha holatda samarali hisoblanadi. Bundan keyingi operatsiyadan keyingi davrni og'riq kamligi, qaytalanmasligi bilan boshqa usullardan ancha ajralib turadi. Endi umuman kelib chiqish sabablari, uni davolash usullari hammasini bir chiroyli qilib tomoshabinlarimizga tushunarli qilib tushuntirib berdingiz. Ammo bu kasallikni kelib chiqmasligi uchun nima qilishimiz kerak? Ayollar tug'masligi kerakmi? Birinchi navbatda bartaraf qilishimiz kerak bo'lgan. Misol uchun bu sabablar bo'yicha aytadigan bo'lsak, keling o'tamiz shu yerga.
kasb kasalligi dedik, haydovchilarda, o'tirib ishlovchilarda ko'p uchraydi dedik. Bu kasb egalari nima qilish kerak? Bu kasb egalari vaqti-vaqti bilan regular ish orasida, ish vaqtidan tashqari yoki ish orasida har soatda yoki har 2 soatda o'rnidan turib, ma'lum bir jismoniy mashqlarni bajarib yoki yengilgina tarbiya bilan shug'ullanishi yoki hech bo'lmasa ozgina biroz muddat yurib, keyin ishlarini davom ettirishlarini tavsiya qilamiz. Demak, shu bosimni kamaytirishlari lozim. Ikkinchi holatda homiladorlar uchun maxsus mashqlar dedik. Ya'ni bunda to'rt oyoqlab yurish, kichik chanoq bo'shlig'iga bo'lgan bosimni kamaytiradi. Ya'ni akusher ginekologlarimiz ham ko'pincha homiladorlarga shu mashqlarni maslahat berishadi. Shu yerda bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Umuman, birinchi tug'ruq jarayonini boshidan kechirayotgan ayollar albatta akusher doyalarni ko'rsatmalariga to'liq amal qilishlari lozim. Keyin esa og'ir jismoniy mashqlar bilan shug'ullanuvchi sportmenlarga, sportchilarga aytadigan tavsiyalarimiz o'zlariga bo'lgan yuklamani normasidan ortig'ini qabul qilmasliklarini tavsiya qilardik. Murabbiyning maslahatiga rioya qilishlari kerak. Albatta, maxsus standartlar bo'yicha shug'ullanishlarini tavsiya qilamiz. Keyingi savollardan biri ich qochishini aytdik. Bu ich qochishi oldini olishimiz uchun o'simlik mahsulotlariga boy bo'lgan mahsulot, asosan sabzavotlar, meva-chevalar, keyin undan tashqari kundalik suyuqlik miqdorini sutkalik suv ichish, suyuqlik ichish ehtiyojini normada qondirib turish kerak. Faqat quyuq ovqat bilan oziqlanuvchilarga tavsiyamiz undan tashqari 2-3 litrgacha sutkalik suv ehtiyojini qondirish kerak. Umuman, ich qotishi masalasida bolalarda bo'ladigan holatni buni nazorat qilish uchun biroz aytayotganingizdek, sabzavotlar yoki meva-chevalar suv ichishni nazorat qilish qiyinroq hisoblanadi. Albatta, bunda ota-onalarga asosiy vazifa yuklanadi, nazorat. Undan tashqari shunga harakat qilishimiz kerak. Hozir bolalar orasida, maktab o'quvchilari orasida ko'pincha fast foodlardan, gazli ichimliklardan, mahsulotlar, shunga o'xshash mahsulotlarni ko'p qabul qilish holatlari kuzatilmoqda. Bunda o'sha ota-onalardan iltimos qilib so'ragan bo'lardik, shuni nazoratga olishlarini, ya'ni asosiy fast foodlar, gazli ichimliklar, bular hammasi keyin ich qotishiga olib kelishi mumkin bo'lgan mahsulotlardan hisoblanadi. Ovqatlanish madaniyatiga e'tibor berishni bolalikdan o'rgatishni maslahat beramiz. Bu o'shanda qabziyat va bavosir kasalliklarini oldini oladi. Nafaqat bu kasalliklar, balki ko'pgina muammolarni oldini olish mumkin. Bolalar bilan bo'lgan bog'liq holatda yana bir narsani aytmoqchi edim. Umuman 10 yoshgacha bo'lgan bolalarni albatta o'sha holatda uni kuzatishingiz mumkin, tekshirishingiz mumkin. Umuman balog'at yoshiga yetganda qanchadir muddat balog'at yoshiga yetgan kichiklarimiz umuman chegaralanishadi, ota-onalarga hech nimani ko'rsatishmaydi, berkitishadi. Ana o'sha holatlarda, umuman bolalarimizga bo'lgan holatlarda ota-onaga bu narsani aytish yoki shifokorga aytish eng to'g'ri ekanligini, ular faqat yordamchi bo'la olishlari mumkinligini o'qitirishimiz, tarbiyalashimiz lozim bo'ladi. Albatta, bunda hech qanaqa uyaladigan, istihola qiladigan joyi yo'q. O'z vaqtida murojaat to'g'ri davolashga yordam beradi, ham shifokorga, ham bemorga. Aytishadi-ku, kasallikni yashirsang, istmasa oshkor qiladi deb. Bizda yana bir sabab bor edi, ichkilik. Ichkilik va undan tashqari achchiq oziq-ovqat mahsulotlari, sho'r mahsulotlar, quyuq ovqatlarni ko'p iste'mol qilish ham shunga olib kelishi mumkin dedik. Bu omillarni o'z-o'zidan yo'qotish shu kasallikni rivojlanmasligiga, keyingi og'ir bosqichlarga o'tmasligini oldini oladi. Albatta, ichkilik, ya'ni alkogol mahsulotlariga rujuv qo'yish bu illatki juda ham xavfli bo'lgan holatlarni keltirib chiqaradi. Bugungi bergan maslahatlaringiz menimcha yurtdoshlarimizga asqotadi. Katta rahmat. Maslahatlaringiz uchun tashakkur, tashrifingiz uchun ham rahmat. To'liq va tushunarli qilib aytib berganingiz uchun biz sizga minnatdorchilik bildiramiz. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Ko'rishguncha. Xulosa qilib aytganda, bu jarayonlar umuman doktorlardan qo'rqish nimadan hosil bo'ladi? Bizani xalqimizda shunday odat bor. Kichiklarimiz, go'daklarimiz, umuman yosh bolalarga to'polon qilganda yoki bironta bir gapiga kirmaganda, to'xta, doktor chaqiraman yoki doktor senga ukol qilib ketadi, gapimga kirmasang deb qo'rqitishadi.
Bu psixologik jarohatlar umuman katta bo'lganda ham insonlarni hayotiga xavf soladi. 30 ga 40 ga kirganda ham shifokorga murojaat qilmaydi. Ya'ni fikricha, umuman shifokorga borsa faqat uni pulini oladi yoki uni qiynaydi yoki unga og'riq beradi degan jarohatlar mavjud. Umuman Maftunaxon, siz bu fikrni qanday davom ettirgan bo'lardingiz? Bu fikringiz avval menda ham bo'lgan, Kamol opa. Boyagina aytdim, gapimni iliboq xayrlashuvga qo'shdingiz. Dar haqiqat men avvaldan juda ham shifokorlardan qo'rqar edim. Ularni oq xalatini ko'rsam, sariq devni minibdi bor-ku, oynadan o'zini tashlab qochadi. Xuddi shular qatori dedim. Lekin shifokorlar sizni dardingizga shifo berib, koringizga yarar ekan. Og'riqli hayotingizni sog'lom, og'riqsiz va go'zal hayotga qaytarganlar qahramon emasmi? Ular bizni salomatligimizni saqlab, har doim dasturlarimizda kasallikni oldini olish sirlarini bot-bot aytsa ham, biz amal qilyapmizmi? Sog'lig'imiz eng katta boyligimizdir. Uni ehtiyot qilish kerak. Agarda bizda qandaydir muammo bormi, uni ishonchli qo'llarga topshirishimiz kerak. Va agarda sizda savollar bo'ladigan bo'lsa, 1141 telefon raqamlari yoki bo'lmasam 71 kodi bilan 203-3003 raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin bo'ladi. Murojaat qilib, o'zingizni, fikringizni bildirmoqchi bo'lsangiz, Instagram tarmog'idagi Puls 1141 akkauntiga yo'llashingiz mumkin. Yoki Telegram bot manziliga o'zingizni, savollaringizni taqdim qilish imkoniyatingiz bor. Darvoqa, ko'rsatuvimizning bosh homiysi Aqva Medline tibbiyot markazi. Xayrli shamiz. Efirda ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Aqva Medline. Biz bilan yengilmaysiz. Aynan zanjabil, ya'ni imbirni bugungi kunda koronavirusni oldini olish va boshlang'ich paytida iste'mol qilsa, uni yo'qotish imkoniyati bor degan gaplar paydo bo'lyapti. Bu qanchalik rost? Aslida zanjabil, ya'ni imbir bir qator boshqa meva sabzavotlar ga o'xshab, inson immunitetini ko'tarish qobiliyatiga ega. Antibiotik iste'mol qilish koronavirusdan himoyalaydimi? Maftunaxonning iltimosiga binoan, bugun ko'rsatuvimiz epilepsiya, ya'ni tutqanoqqa bag'ishlaydigan bo'ldik. Albatta, bu dolzarb mavzu. Впервые такой приступ у ребёнка, они не знают, что делать, они испуганы, напуганы, они бегут к врачу.